bir odam ibodat qilish uchun xufton chog'ida masjidga boribdi. Qorong'i tushgach, endi ketaman deb tursa, masjidga kimdir kirgandek bir sharpa sezilibdi. Xayolidan kechibdiki, kelgan kishi taqvodor yo shariat peshvolaridan bo'lsa kerak. Shuning uchun ibodatni davom ettirgani ma'qul. Shu o'y bilan haligi odam ko'zini yumgancha tuni bilan ibodat qilibdi. Tong yorishgach ochib ko'z boqdi ul atrofga uyg'oq. Chuv ko'rindi it edi bir chetda uloq. Tushib joniga o't, jismini yoqdi. Ko'zidan qatra-qatra yoshi oqdi. Xijolat otashida yondi joni. Dili o'rtandi. Chunkiydi zaboni. Hikoyatda alloma Allohdan bo'lak biror zotning e'tiborini qozonishga urinish va bu yo'ldagi har qanday yumush ta'ma. Ya'ni kim buning evasiga bandadan nimadir umid qilish ta'magirlik degan g'oyani ilgari surgan. Bu manba Fariddin Attorning ilohiy nomi asaridan olindi.